Biz va nihoyat go'shtlar mamlakati Qashqadaryo viloyatiga yetib keldik. Go'shtga go'shtni qo'shib yeydigan ham Qashqadaryoni bollari bo'ladi. Bo'rini dug'iga o'tirgizgan ham Qashqadaryoni bollari bo'ladi. Chilonzorni o'ziniki qilib olganlar ham Qashqadaryoni bollari bo'ladi. Qashqadaryoni Qashqadaryo qilgan ham Qashqadaryoni bollari bo'ladi. Bu videoni qashqadaryoliklarga jo'natib qo'yadigan ham Qashqadaryoni bollari bo'ladi. Qashqadaryo, Surxondaryo tomonda. Biz va nihoyat go'shtlar mamlakati Qashqadaryo viloyatiga yetib keldik. Go'shtga go'shtni qo'shib yeydigan ham Qashqadaryoni bollari bo'ladi. Bo'rini dug'iga o'tirgizgan ham Qashqadaryoni bollari bo'ladi. Chilonzorni o'ziniki qilib olganlar ham Qashqadaryoni bollari bo'ladi. Qashqadaryoni Qashqadaryo qilgan ham Qashqadaryoni bollari bo'ladi. Bu videoni qashqadaryoliklarga jo'natib qo'yadigan ham Qashqadaryoni bollari bo'ladi. Qashqadaryo, Surxondaryo tomonda. Biz va nihoyat go'shtlar mamlakati Qashqadaryo viloyatiga yetib keldik. Go'shtga go'shtni qo'shib yeydigan ham.